Qarang, adasi, chiroyli qilib stulni yasatibmanmi? Yoqdimi? Ay, o'zing teshib qo'yasan. Вообще gap yo'q, shohona-ku. Ha, endi mehmonlar ham nozik mehmonlar kelyapti-da. Akamni aytdim, ukam keladi. Bu yoqda qudalarimiz keladi. Bilasiz, hammasi tabi nozu nozu mehmonlar. Manchi, Ha? Okamlarni ham yetib keldi. Kimdan so'rab akangiz aytdingiz? Bilasiz, mana hammasi nozik mehmonlar keladi. Endi shularning ichida akangiz, agar bilsangiz, men bu akangizdan uyalaman. Kiyinishlari-yu turishlaridan. Menga qara, mana shu okamchi uyimiz yonib ketgandachi 3 xonali uylarni sotib bizga pulini berdilar. To'y qilayotganimizda pulimiz yetmaganda mashinalarni sotib berdilar. Nima qilibdi? Ha, qilsalar jigari? Nima, bir narsa bo'ladimi? Jigaringiz bo'lgandan keyin qilibdilar. A nimaga sani jigarlaring qilmadi? Mani aka ukalarimga osilavermang. Ular majbur emas sizga qilishga. Agar okamni ayoli bilan o'g'li avtohalokatga uchrab o'lmaganida okam bu holatga tushmasdilar. Sen вообще odam bo'lmading. Qayerga ketyapsiz? Ochuv mozorga. Mehmonlarni kim kutib oladi? O'zing kutib ol mehmonlaringni ham. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Shu yerdamidingiz, aka? Shu yerda edim. Hammasini eshitdim. Kelinim meni shunchalik yomon ko'radimi? Mayli. Omon bo'linglar. Aka, shoshmang. Alo, assalomu alaykum, qudajon, yaxshimisiz? Alo, assalomu alaykum. Qudajon, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Uzr, bugun borolmaydigan bo'lib qoldik. Xo'jayin ishlari chiqib qoluvdi. Xafa bo'lmaysiz endi, qudajon? Voy, o'lmasam, yo'g'i. Ha, mayli endi. Nima ham qilardik? Mayli, yaxshilikda ko'rishaylik, sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum, akajon. Alaykum assalom, Feruz, yaxshimisan? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Kelib qoldinglarmi? Ming bor uzr, Feruz, ishxonamga chaqirib qolishuvdi. Bugun korporativimiz bor ekan, bormasak bo'lmas ekan. Xo'jayin shunaqa tayinladi. Ha, ukangam borolmaydi. Ertalab safarga ketgan. Endi nima qilaman? Axir shuncha Feruz, xafa bo'lmagin, men ruldaman. Uzr, ko'p gaplasha olmayman. Voy, aka. Voy, tavba. To'xtang, aka. Menga qarang. Nima qilib bu narsalarni ko'tarib yuribsiz, a? Iftorlikka somsa bilan norin olib kelgan edim. Aka, bugun iftorlikni siznikida, nevaralaringizni oldida qilamiz. Ha. Sizgacha bir syurprizim bor, aka. Syurprizi zo'rini ko'rdik. Kerak emas. Aka, bu boshqacha syurpriz. Mana bu sizni pasportingiz. Ichida sertifikat umraga. Keyin mana samolyot biletlari ham hammasi ichida, aka. Bir ko'ring. Umraga? Men Baytullohni ko'raman. Aka, Xudo xohlasa ko'rasiz. Rahmat. Rahmat, ukajonim.